avvalambor assalomu alaykum demak bugungi laboratoriya ishimiz frankkers tajribasi eak o'sha smob atomlarining ionizatsiya e, potensialini hisoblashdan iborat bo'ladi demak biz bilamizki smob a, atomlar umuman atomlar energetik sarflari diskret ekanligi nazariy jihatdan aniqlangandan keyin uni eksperimental asosini birinchi bo'lib demak frankers tajribasida demak beradi bu qurilma ham demak aynan o'sha ishni kuzatishga imkon beradi va to'g'ridan to'g'ri doğru o'lchash ham mumkin demak bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz demak mana bu yerda blok sxema yordamida sxemani ko'rsat demak asosiy qurilmamizni ishchi sxemasi bunda demak k katod bu yerdan demak elektronlar oqimi chiqadi va biz berayotgan kuchlanish yordamida ularni energiyasini aniqlash mumkin a to'r va b anotdan iborat bu yerda endi mm, ma'lum bir energiyada kelayotgan elektronlarni haqiqatdan ham demak qanaqadir bir energiyaga yetganda ular uh, lampa ichidagi smob atomlari bilan to'qnashib ularda o'sha so, noelastik to'qnashuv bo'ladi va unda yutilib qolishini kuzatish mumkin demak mana bu yerda hozir e, kuchlanishni oshirib borsak kuchlanishni oshirib borsak biz bilamizki nazariy sharatnoma to'rt to'qqiz voltga teng bo'lishi kerak to'rt to'qqiz voltga demak bu yoqqa e'tibor berayotgan bo'lsak e, ko'tarilib boryapti e, tok kuchi va aynan to'rt to'qqiz voltga yetgandan boshlab e, demak e, elektronlar snob atomlarda e, energiyalarini bir qismini berib boshlaydi demak buni aynan diskret ekanligini kuchlanishni bir, e, e, bir necha bor oshirib osilograf e, yordamida e, kuzatish mumkin bo'ladi sekin sekin oshirib boramiz demak mana bizda o'sha şeye... A, volt amper xarakteristikasi chiqdi bunda kuchlanishni oshirib borgan sarimiz aynan o'sha to'rt to'qqiz e elektrovoltga teng energiyali o'sha karrali bo'lgan energiyalarda e elektronlar o'z energiyasini e simob atomlariga beryapti ya'ni simob atomlari haqiqatdan energetik tatlari diskret ekanligi o'sha yerda demak e to'qnashish natijasida e elektron energiyasini oladi va u uyg'ongan holatga o'tib uni usti minus yetti uni usti minus sakkiz sekund yashagandan keyin o'zining asosiy holatiga qaytadi demak kuchlanishni oshirib bir nechta o'sha piklarni kuzatish mumkin bo'ladi bu yerda demak bu qurilma yordamida o'sha kuchlanishlarga mos ravishda piklarni kuzatish imkonini beradi